Navbatchilik qismi orqali Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga yana bir chaqiruv kelib tushdi. Bu safargi holat kelib chiqishi noma'lum bo'lgan go'sht mahsulotlari sanitariya gigiyena talablariga rioya etilmay, qolaversa noqonuniy ravishda qushxonada saqlanayotgani aniqlandi. Vaziyatni o'rganish maqsadida Toshkent viloyatiga boshqarma xodimlari, shuningdek mahalliy kengash deputatlari ham yetib kelishdi. Borib ko'rilganda haqiqatan muzlatkichdagi bu mahsulotlar tegishli talablarga muvofiq saqlanmayotgani aniqlandi. Buni tasvirlardan ham bilish mumkin. Mutasaddilarning aytishiga qaraganda bu go'sht mahsulotlarining qayerdan kelayotgani qisman ma'lum. Transvostlarni ko'rmoqdamizki, davlat raqami orqali bizga go'sht bilishimiz mumkin qayerdan kelganligini, to'g'rimi? Fikringiz qanaqa? Demek aniq manziliga taxminiy bizda hozirgi versiya bor. Shu joy orqali bilsak kirgan bo'lishi mumkin. To'g'ri? Mumkin. Qashqadaryo. Chunki yukxonasiga joylab olib kelingan mana. Mana orqasini ko'rsangiz mumkin. Shunaqa joy bormi? Tozalangani. Qon bo'yotdi-chi? Temirlar qoni. Ichkasini ham aniqsa men bilmayman. Endi shunaqa jarayonni kuchaytirish kerak ekan, Otabek aka. Tushunmayman, Qahramon. Qashqadaryodan shu go'sht ishi Toshkentga olib kelib o'tqizishar-kanda. Qanaqa bu kelganimiz? Hozir agar o'zimiz ko'rmagan ishonmas edim ochiq. Yo'q, shu hech kim ishonmas. Hech kim ishonmas. Men boshini o'ylab ko'rdim. Qanaqa bular bilgan ekan bu go'shtni, sasig'ini hillab ko'rishdi. Hozir ko'rib turibman, endi bu go'sht emas deb tavba qildim. Bu zaparka ham unaqa go'shtni o'tqizib bo'lmaydi. Odam yo tursa. Hozirda qonunbuzarlar ushlangan. Ularga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'riladi. Holat bo'yicha esa ekspertiza va tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda.